agar sadaqa beruvchi odam berilgan sadaqa avval Alloh huzuriga va undan keyingina muhtojlarga yetib borishini bilganida edi, ko'proq sadaqa bergan bo'lardi. Sadaqa jannat eshigidir. Sadaqa yaxshiliklar ichida eng yaxshisidir. Eng yaxshi sadaqa ochlarni to'ydirishdir. Sadaqa qiyomat kuni soyabon bo'ladi va do'zax olovidan saqlaydi. Sadaqa Allohning g'azabidan va qabr azobidan saqlaydi. Marhumlaringizga yetib boradigan eng yaxshi ajr va savob sadaqadir. Sadaqa tufayli marhumning gunohlari kechiriladi. Sadaqa qalbni poklaydi va yaxshi amallar qilishga shijoatlantiradi. Sadaqa tufayli qiyomat kunida insonning yuzidan nur yog'ilib turadi. Sadaqa bergan odam qiyomatda xotirjam bo'ladi va o'tgan umridan afsuslanmaydi. Sadaqa bugungi va avval qilingan gunohlarni kechirilishiga sabab bo'ladi. Sadaqa bergan odam oson jon beradi va farishtalar uni duo qilib turadi. Sadaqa uchun katta savob beriladi, hatto uning yaqinlariga ham. Sadaqa beruvchiga Alloh katta mukofotlar va'da qilgan. Sadaqa beruvchi taqvodorlar qatorida bo'ladi va odamlar uni yaxshi ko'rib qoladi. Sadaqa mehribonlik va rahim-shafqat belgisi hisoblanadi. Sadaqa beruvchining duosi tez ijobat bo'ladi va Alloh unga har ishda osonlik beradi. Sadaqa 70 ta balo eshigini yopadi, balolardan saqlaydi. Sadaqa umrni uzaytiradi, moliga baraka beradi. Sadaqa kasalliklardan saqlaydi va shifo bo'ladi. Sadaqa o't balosidan, suv balosidan, o'g'ri tushishidan, qiyinchiliklardan saqlaydi. Hatto hayvonlarga berilgan sadaqa uchun ham savob beriladi.